Yaptın mı? Ha? Sen yapacaksın. Tushar Kallasi. kallasi. Keyin ovolaydi, keyin qo'yaydi hay hozir. O'zim bu yoqqa qilishim uchun. Assalomu alaykum azizlar. Qandoq o'zim ko'rinishim uchun keyin sizlarga ko'rsataman. Keyin yo'q, men o'zim ko'rmasam ham mayli, hozir gapirib olaydi. Assalomu alaykum azizlar. Bugungi oqshom kechasida olmaymi? Yoqmayapti bir odamga. Oqshom kechasida Diydor shirin ko'rsatuvini boshlaymiz. Bugungi ko'rsatuvimizda ishtirok etuvchilar. Yo'q, bugungi ko'rsatuvimizda oilaviy nomlari Uchqo'rg'on, Namangan, Qo'g'ay, Ohangaron, Olmata, bu yog'i keyinchalik Olmata bo'lib nima yashab hayotlarini davom ettirib kelayotgan ahil, mehr oqibatli va aziz oqa nima deydi, oila a'zolarini yig'ganmiz. Bu yig'ilishimizning asosiy sababchisi bo'lgan joylari jannatdan bo'lgan jannati onamiz sabab yerga yig'ildik. Ushbu kechada Mamatqul va Jamilaxon achani farzandlari, kuyovlari, qizlari, katta qizlari, o'rtanchi qizlari, nevaralari o'tiribmiz davrada. Endi gap qo'shmay turinglar, navbat berilgandan keyin gapiriladi. Ushbu ko'rsatuvdan olishdan maqsadimiz tarixda qolish uchun. Nima deydi yana u yog'i? Oilaviy nimada albomga tarix deydimi, esdalik bo'lib qolish uchun olinyapti bu video. Endi men shu bitta narsani aytib ketishni joiz ko'rdim. Yana shunaqa o'tirishlar ko'proq bo'lishini, bu narsa to'xtab qolmasligini. Maqsadda shu ko'rsatuvni qo'yyapman. Ko'rsatuv desanglar ham, nima deb o'ylasanglar ham, o'zinglarga havola. Hozir mana so'z navbati. So'z bermoqchiman. Mamatqulovlar oilasida hozir katta kuyovlari Odiljon aka Mametov bo'ladilar. Umrlari uzoq bo'lsin, rizqlari ulug' bo'lsin. Opam bilan shu nima deydi, yana ham ko'proq umr guzoronlik qilishib yurishlik nasib aylasin. Qarang, bir og'iz nimasi bilan Olmatadan onamizni, oilamizni hurmatidan mana kelib o'tiribdi. Singlimiz Sojiraxonni xonadonidamiz. Yonlarida endi mana jiyanimiz Umidbek. Kim gapiradi? So'zni kimga beray endi? Bir narsa deb qo'yinglar endi, ko'rsatuvimiz. So'zni kimga beray endi? Gapiringlar endi bir narsa. Qani Sojira, ko'nglingizda, dilingizda nima gaplar bor? Endi bu, Diydor shirin, bu endi haligi o'tgan nimalarni eslaymiz. Hayotingizda eng qiziq voqea, oilamizda bo'lgan qiziq voqea haqida qaysi qiziq voqeani eslaysiz? Assalomu alaykum aziz, qadrdon, qaddi baland, qadri baland azizlarimiz, lekin mendoq qilib men olib turay. Qani endi gapiring. Yoshlik davrlaringizdan gapirasizmi? Hayotingizda esdan chiqmaydigan nomlaridan va o'zimni nomimdan chiroyli gaplarni gapirmoqchiman. Mana shu bizning qutlug' xonadonimiz, fayzli xonadonimizga
tashrif buyurgan akajonim. Biz uchun aka. Akamiz qolmadi endi, akamiz qolmadi. Akam, men uchun aka. Ha men davno aka deb olganman. Opamizlar mana 13 ta farzanddan mana 4 ta qolibmiz. Men surpa qolibsizman qizlarda. Kaminayi kamtarimman. Hatto bo'lmasalarim. Eng erkasiyamman, eng dahshatliyamman. To'g'ri. Shuning uchun nima desam bo'ladi? Yana gapiradigan gaplarim mana shu o'tirishimiz Bu muhrlanib qoladi, bir umr muhrlanib qoladi. faqat o'tganlarda emas, tug'ilgan kunlarda, yaxshi uchrashuvlarda, to'ylarda, xudo xolasa o'zim surpa qolsin deyman. Xudo xolasa qatorimizda xato bo'lmasdan chiroyli qilib o'tkazishlikni mana shu opalarim, qarindosh urug'lar bilan, qo'ni qo'shnilar bilan, tanish birodarlar bilan xudo xolasa o'tkazamiz degan niyatdamiz. Amin, amin. Nima demoqchiman? Amin. Endi qatorimizdan xato bo'lmaylik. Xo'jayinimda ham umrlari uzoq bo'lsin, rizqlari baland bo'lsin. Shu qatorimizdan xato bo'lmasin. Shifo bersin kasallariga. Bundan keyin shu yana nima desam bo'ladi? Farzandlarini baxtiga sog' bo'lsin. 10 yil yashab bersinlar. 10 yil xursand bo'laman, 10 yil yashab bersalar. Farzandlari baxtiga sog' bo'lsin. Farzandlarimizni rohatini rohatda ko'raylik. Iloyim. Mana farzandlarimizga mana 5 ta farzandimiz bor ekan. Allohga ming marta shukr qilaman. Esli hushli farzandlarimiz bor ekan mana o'shalar qatorida mana shunday bo'lib o'tiribmiz. Allohga behisob shukr. Endi meni boshqa gapim qolmadi. Xafa bo'lmaysizlar. Endi boshqa so'zni kimga beramiz? Boshqa hech kim gapirmas ekan. Mana qo'yib Hamma gapni aytib endi navbat. Oye, hurmatlari bor. Omadqulovlar oilasida hurmatlarini cheksiz akamiz bor. Hozir bular ham o'zlarini ko'nglida, dilidagi gaplarni bir og'iz assalomu alaykum deb qo'ying, hech bo'lmaganda. Assalomu alaykum qarindoshlar. Yaxshimisiz? Xush kelibsiz. Alloh rozi bo'lsin. Hammani yaxshimisizlar, sog' salomat, bolalar, nevaralar, hammani tinchmisizlar. Mana bugun hammamiz yig'ilish nasib qilibdi. Mana o'sha Qozog'iston Olma-ota shahridan mana juft halolimiz bilan kelib. Ko'ngil yaqin bo'lsa bir qadam. Bir qadam to'g'ri. Bir qadam. Ko'ngil yaqin bo'lsa, mana kecha bu paytda yo'lda edilaringiz. Kecha yo'lda edik. Mana bugun mana Alloh nasib qilib mana Uchqo'rg'onda o'tiribmiz. Kecha endi Uchqo'rg'onga borish vaqti hayolda yo'q. Yo'lga chiqdik mana. Mana ko'ngil yaqin ekan. Yaxshi niyat qilsangiz yetib kelaverasiz. Alloh yo'llaringizni bergan ekanki, kelibsizlar mana. Avvalo ota-onamizni hurmatidan, qolaversa opamizni hurmatidan, oilamizni hurmatidan mana taqdir ekan, opam bilan va pochchamiz keldi. Daryolardagi Allohning shifo bersin. Yo'qotari mana bizni bojamiz ham Alloh o'zi shifo bersin. Shifosini bersin. Amin. Hammamiz tinch bo'laylik, bolalarimizni rohatini ko'raylik. Niyatlarimiz mana Xudo xolasa nevara chevaralarni ham o'ylab joylash, o'shalarni ham begonasini ham ko'raylik. Alloh begonalarni ham ko'raylik. Mana nevaralarni ko'rish nasib qildi mana. Xudo xolasa o'shalarni ham bolalarni ko'rish Allohdan so'raymiz, nasib qilsin bizga. Hammamiz qatorimizda xato bo'lmay, uzoq birga yashash nasib qilsin. Bir-birimizni mana shu ko'rib xursand bo'lib yuraveraylik. Hammaning umrini uzoq bo'lsin. Oilalarda baxtli, saodatli bo'linglar. O'tganlarimizni Xudo rahmatiga olgan bo'lsin. Qolganlarimizni Allohning asrasin. Sog' bo'linglar. Rahmat. Xush kelibsizlar. Rahmat. Ta'sirli, ma'nili so'zlaringiz uchun, fikrlaringiz uchun, tilaklaringiz uchun rahmat. Kam
kam bo'lmang. O'shadan ayol boshinglar bilan keldinglar. Ilohim dunyodagi nimaiki yaxshi niyat tilaklar bo'lsa, o'sha niyat tilaklarga Allohim yetkazsin barchamizni. Barchamiz qatori. Meni ham Allohim niyatlarim ko'p. Bunaqa o'tirishlardi. Qo'g'ayda bo'layotgan bo'lsa, keyingi safar Olmaotada bo'lar, Ohangaronda bo'lar, qayerda bo'lsak ham Allohim avvali tani jonimizni sog' qilsin. Ko'ngil yaqin diydor shirin bo'lsa, hammasi bir kunda, bir pasda bo'laverar ekan. Avvali insonda ko'ngli yaqin bo'lishi kerak ekan mana. Endi nima deyman yana? Bundan o'tgan yili 5 edikmi? 5 edikda, to'g'rimi? Tajopon bor edi, 5 edik. Undan oldingi yili akam, Hamdal akam bor edi, 6 edik. Undan oldin endi Noman akam bor edi, 7 edik. Mana shunaqa bo'lib, endi shu 4 ta qopmiz. Endi akalarimiz o'tib ketdi, akamiz o'rnida aka mana Odil aka. Ilohim tan jonlari sog' bo'lsin, umrlari uzoq bo'lsin, opam bilan qo'sha qarib farzandlarini rohatini ko'rsin. Hademay mana nevaralarini to'y kuni belgilandi. Feruzaxonni qizlari Xosiyatxonmi? Xosiyatxonni nikoh to'ylari bo'ladi. Alloh nasib qilsa to'ylariga boraylik. To'ylarni o'tkazamiz, Xudo xolasa. Alloh yo'llarimizni ochsin, o'sha kunlarga yetkazsin. Nevaralarini orzu havasini ko'rsin. Opalarim, akam tan joni sog' bo'lsin. Hammalaringizni shu opamning nevarasi, akamning nevarasi Xosiyatxonni to'yiga akam bilan opamning nomidan taklif qilib qolaman. Mana birini. Keyingi navbat Sojira singlimizning o'g'illari Humoyunjonda. Xudo xolasa, ular ham yaxshi niyat bilan yaxshi kelinlar kelsin. Shu oladigan kelinimiz qaynotasiga qaraydigan. Mana biz ham yoshimiz o'tib 60 ga kiribmiz. Endi keladigan kelinimiz shu qaynotaga qaraydigan, mehrli, oqibatli, insofli, diyonatli bo'lsin. Amin. Amin. O'g'lim bilan qo'sha qarasin. Amin. Nimaiki niyat qilgan bo'lsa, niyatlariga yetsin. Ular qatorida biz ham sog' yuraylik. Shu farzandlari boqaylik, nevaralari boqaylik. Ilohim o'shalarga yetkazsin. Hammalaringga rahmat, hammalaringga eshitganinglar uchun vaqt sari kelin bo'lib kelsin. Uy kelin emas, qiz bo'lib kelsin. Menga kelin emas, qiz kerak. Endi ko'rsatuvimiz Xudo xolasa Olmaotada davom etadi. Olmaotada to'y bo'ladi. Diydor shirin ko'ngil yaqin ko'rsatuvimizni 26-iyunda Olmaotada davom ettiramiz. Keyin nasib qilsa Ohangaronda o'g'limizni to'yida, Mahmudjon to'yida qolgan nimani davom ettiramiz. Barchangizga rahmat. Ko'rsatuvimiz haqida fikr mulohazalaringizni yozib qoldirasizlar. Iltimos, negativ yozuvchilar. Negativ yozmanglar. Negativ yozsanglar ham qog'ozga o'rab yozinglar. Shunaqa gaplar. Fikr mulohazalaringizni yozib yuborasizlar degan umiddaman, kutaman. Fikrlaringizni yozib jo'natib qo'yarsizlar. Kamtarin qo'lingiz Zamiraxon. Ko'p yashang. Ko'raylik.